Syurpriz? Syurpriz degani nimasi? Menimcha, bu kir yuvadigan mashina bo'lsa kerak. Yo'q, adashdingiz. Eng zo'r syurpriz onajonlar uchun mana shu kupra ko'ylaklarimiz. Aha. Voy, tinchimagan odamlar, ey. Nimalarni o'ylab chiqarishadi-ya? Sizlar so'ragan edinglar, biz olib kelib qo'ydik. Yana o'sha mashhur kupralarimizdan kelgan shunaqa yangicha fasonlar ko'rishinglar mumkin, to'rt xil rangda. Qo'l ishlari bilan bezatilgan kristal toshlar bilan chiroyli koketkalarda kelgan, ko'rishinglar mumkin. Razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlari o'zi $150. To'rtta faslda ham bemalol kiysa bo'ladigan kupra ko'ylaklarimiz yangi ko'rinishda ko'rishinglar mumkin. Oldi qismlari французский gipyurlar bilan hamda kristal toshlar bilan ishlab berilgan, orqasi ham xuddi shunaqa. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi $139. O'zgacha printlar tushirilgan yangicha koketkalarda kelgan yengillik kupra ko'ylagimizni ko'rishinglar mumkin, shunaqa ikkita rangda kelgan, nafis ishlangan, стойка воротник. Razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlari o'zi $128. Tagi kupra ko'ylagimiz koketkalardan kengaygan, kiysanglar to'kilib turadi. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48, 50 ga ham keladi. Большемерка roq. Narxi $127. Kiysanglar aniq sizlarni yoshartirib yuboradigan shunaqa ikki xil rangdagi kupra ko'ylaklarimiz yangicha fasonlarda kelgan, qilgan kristalniy toshlari ham bor. Razmerlarimiz 40, 42, 44, 46, 48. Narxlari $124. Binafsha yoqtiradigan onajonlar, opa singillar, aynan sizlar uchun shunaqa kupra ko'ylaklarimizni ko'rishinglar mumkin. Bu ham o'zgacha fasonlarda, французский gipyurlar. Razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48. $125. Kupra ko'ylagimiz juda ham bejirim, nafislangan. Oldilari стойка yoqadi va 3D li кружева lar qilingan, kristal toshlar bilan ishlab bergan. Orqa qismida ham xuddi shunaqa koketkalardan kengaygan. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi $129. Kupra ko'ylagimiz noodatiy usulda tikilgan, комбинированный qilingan, ko'rishinglar mumkin. Kristal toshlari ham yal yal yonib turibdi, tugmachalari ham o'zgacha uslublarda tikilgan. Bu kupra ko'ylaklarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlarimiz $129. Onajonlarimiz sevimli bo'lgan dumaloq koketkali kupra ko'ylagimizni ko'rishinglar mumkin, juda ham chiroyli, kristal toshlar bilan ishlab berilgan. Oldi qismi tugmachada, yenglarida ham shunaqa французский gipyurlar ishtirok etgan. Narxi $129. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Plyus 6 qo'ysak, o'zbek razmeri kelib chiqadi. Sizlar sevib yoqtirib qolgan tangachali kupra ko'ylagimizni ko'rishinglar mumkin. Pastiga keng ketgan, hech qatiylar bilinmaydi, o'zini cho'ntaklari, logotiplari bor. Razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlari $129. Binafsha rangli ko'ylagimizni ko'rishinglar mumkin. Oldi qismlar dumaloq koketkada va французский gipyurlarga kristal toshlar bilan ishlab berilgan. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi $125.